Bugungi temamiz ro'za tutish haqida. Yaqinda mana fevralni o'rtalarida bizlarda Ramazon oyi kirib keladi va hammamiz Ramazon oyini intiqlik bilan, a, hattoki ko'ngliga salgina qo'rqinch bilan kutadigan vaqtimiz ham bo'ladi. Boshdan bosh hammamiz demak Ramazonni tutishni istaymiz, ro'za tutishni istaymiz, chunki bu ruhiy bizlarni poklanadigan va katta savob oladigan vaqtimiz, yilida bir marta beriladigan vaqt. Lekin tanamiz ko'tara oladimi shu ro'za tutishni deydigan xavotir ham ichimizda bo'ladi, tilimizda ayta olmasamiz ham. Va Xudoning o'zi kuch-quvvat bersin deb o'zimizni majburlab ro'za tutamiz. Lekin ro'zani tutayotgan vaqtimizda holsizliklar, bosh aylanishlar yoki hattoki bosh og'riqlarini his qilib, ro'zani oxirigacha tuta olmay to'xtatib qo'yadigan vaqtimiz bor. Yoki bo'lmasa, ro'za paytida hech qanaqa fizik ish qilmayman, aqliy mehnat qilmayman, jismoniy mehnat qilmayman deb hayotimizni butunlay o'zgartirib yuboramiz. Kuni bilan uxlab, uncha ko'p harakat qilmasdan, har doimgi qilishimiz kerak bo'lgan ishlarning hammasini yig'ishtirgan holda, chunki jismoniy kuchimiz yetmaydi. Xuddi shunday aqlimizga ham, xotiramiz ham unaqa zo'r diqqatimizni yig'a olmaymiz. Keyin juda kuchli suvsizlikni his qilamiz, juda kuchli ovqatni his qilamiz, lekin qornimiz och qolganini his qilamiz, lekin biz ham buni chidashimiz kerak deb uni rosa bosamiz, chunki ro'zada og'iz ochish mumkin emas deb. Lekin bilasizmi, agar to'g'ri ovqatlanishni o'rganadigan bo'lsangiz, to'g'ri iftorlik va to'g'ri saharlik qilishni o'rganadigan bo'lsak, mana shu ro'zamizni qiynalmasdan o'tkaza olamiz. Umuman suvsizlanish kamayadi. Oldingidek ko'p suv ichishni his qilmaysiz. Qorningiz och qolganini juda ko'p o'tkir qorni to'lishni his qilmaysiz. Yengil kecha oladigan bo'ladi. Chunki buni biza ilmiy isbotlangan yo'l bilan qanday saharlik qiladigan bo'lsa, yo qanday bizlar iftorlik qiladigan bo'lsa, bizni tanamizdan energiya ketmaydi degan narsani qilib boramiz. Shuning uchun Ramazon oyiga bemalol kirishinglar, Ramazon oyini bemalol tutinglar. Men sizlarga yordam berib boraman. Va doimo mana shu Ramazon oyida hamma bir-biriga tuhfa sovg'alarni tayyorlab qo'yishadi. Bizlar tarafdan ham xuddi shunday kanalimizda egalari uchun, kanalimizda a'zo bo'lgan egalar bilan birgalikda bizlar mana komanda bilan birgalikda hammalaringiz uchun sovg'alarni ham tayyorlab qo'yganmiz. Keyin qanaqa sovg'alar nimalardan iborat ekanligini aytib o'taman. Ramazon oyida mana bir necha marta ro'za tutganman. Nutritsiologiya fanini o'rganishimdan oldin hech qachon oxirigacha olib bora olmaganman. Birinchi haftasi zo'rg'achida yoki boshim og'rib, yiqilib tushadigan darajada bo'lib to'xtatib qo'yganman, yoki bo'lmasa har kun qilishim kerak bo'lgan mani vazifamni bajara olmaganligim uchun holdan toyib ro'zani ochib olishga to'g'ri kelgan. Keyin nutritsiologiya fanini yaxshilab o'rganib chiqqandan keyin ozuqalar tanamiz uchun qanday ishlaydi, qanaqa ovqatlar sizni suvsatadi, qanaqa ovqatlar esa tanada suvni ushlaydi degan narsalarni o'rgangandan so'ng ro'za tutish juda ham men uchun oson narsaga aylandi. Mana shu bilimlarim bilan birgalikda sizlar bilan bo'lishib bormoqchiman. Va bu bilimlarni O'zbekiston ovqatlariga moslashtirgan holda qilamiz. Chunki ko'pchilik bu kanalda qatnashayotgan kishilar o'zbekistonliklar. Shuning uchun O'zbekistonning milliy taomlariga moslashtiramiz. Va saharlikda ham. Demak, ko'pchilik qaytaradigan har xil xatolar bor. Masalan, saharlikda ertalab turganda qaymoq, non, nisholda yo sumalak yeymiz. Shu bilan yo bitta tuxum yeymiz yo yo'q, shu bilan og'zimizni yopamiz. Lekin bu narsa 11 da bormasdan turib rosa sizni suvsatadi, holdan toydiradi, charchatadi. Mana shu noto'g'ri ovqatlanish, noto'g'ri saharlik qilish. Yoki shunaqa paytlar borki, voy ertalabki saharlik uchun qizlar chaqqongina bo'lib, kelinlar chaqqongina bo'lib, qanaqa pirojnilar yoki qanaqadir piroglar tayyorlab qo'yishadi ertalabki saharlikka deb. Yoki qanaqadir qatlamalar tayyorlab qo'yishadi. Pazandachilik qilishadi. Mana bu ham noto'g'ri. Chunki mana shunaqa yog'li yoki oq undan qilingan narsalar bizlarni tez charchatib qo'yadigan narsa. Aksincha suvsatadigan narsa hisoblanadi. Rosa suvsaysiz. Saharlik qilganingizdan keyin siz bir pas o'tirgansiz, rosa uyqungiz keladi, uyqu bosadi. Agar to'g'ri saharlik qiladigan bo'lsangiz, siz ovqatdan keyin hech qachon sizga uyqu bosmaydi. Aksincha, siz o'zingizga yaxshi energiyani his qilasiz. Sahardan turib, qilib bo'lganingizdan keyin namoz o'qib bo'lganingizda kuningizni bemalol boshlay olasiz. Va kun bilan
sizda stabil energiya bo'ladi. Tasavvur qiling, siz rejalashtirgan narsalaringizni o'sha Ramazon vaqtida ham qila olish qanday yaxshi. Savob qilmoqchi bo'lsangiz ham energiya bor. Ayrim odamlar savob qilish uchun ham energiya yetishmaydi, diqqat yetishmaydi. Kallada tuman bo'ladi. Va jismoniy kuchi yetishmaganligi uchun to'xtatib qo'yishadi savob ishlarni. Bu narsani juda ko'p eshitamiz. Chunki kuch yo'q, divanda o'tirib yotishdan boshqa salgina mizg'ib olaman deb 4-5 soatlar uyquga ketib qolishimiz hech gap emas. Shunaqa darajada tanamiz charchab qoladi. Lekin agar to'g'ri saharlik qiladigan bo'lsak, bizda unaqa narsa bo'lmaydi. Chunki asosan saharlikda mumkin emas bo'lgan narsalar bor. Ayniqsa shirinliklar yoki yengil uglevodlar deymiz, tez hazm bo'ladigan uglevodlar, yog'li ovqatlar hamda hattoki nishonlar, sumalak kabi narsalar, piroglar, qatlamalar, nimalar yeb o'rgangansizlar, qaymoq bilan non yeb o'rgangansizlar, hatto mana shular ham murabbo, kompot kabi narsalar ham saharlikda umuman mumkin emas. Chunki bular hammasi sizni tez charchatadigan, suvsatadigan va tez qorningizni och qoldiradigan narsa. Tunda bilan sizga energiya umuman yetishmaydi. Shuning uchun saharlikda qilinadigan xatolarni hech bo'lmasa umringizda bir marta nima ekanligini bilib olishingiz kerak. Va to'g'ri Ramazon ushlashni, ro'za ushlashni umringizda hech bo'lmasa bir martagina o'rganadigan bo'lsangiz, har yil sizga asb otadigan bir umrlik bilim bo'ladi. Shu bilan birgalikda sizlar namozlaringizni o'qiy oladigan kuch paydo bo'ladi. Zikr qila oladigan vaqtlaringiz bo'la oladi. Va sizlarda ibodat uchun bemalol jismoniy kuch bo'ladi. Hattoki xotira tuman bo'lmaydi kallada, ravshan bo'ladi. Mana shu narsani niyat qildik komandamiz bilan birgalikda. Katta omma uchun bilimimizni bo'lishing. Biza bilimimizni bo'lishmoqchi biza. Bilimimizni bo'lishib, sizlar bilan birgalikda to'g'ri Ramazon oyini tutishni o'rganamiz. 30 kunlik dasturimiz bor, lekin bu 30 kunlik to'liq Ramazonni bilishni istaydigan kishilar uchun. Lekin nima degani bu bizni Ramazonimizda nimadan iborat, ichi nimadan iborat degan narsani sovg'a sifatida keng ommaga taklif qilib, sizlar uchun 3 kunlik Ramazon tutish qanaqa bo'ladigan narsani logikani tushuntirgan holda, misollar bergan holda mana shu 3 kunlik ro'za tutishni sizlarga sovg'a sifatida programmamizni beramiz, intensiv kursimizni beramiz. U yerda albatta aytib o'tamiz, saharlikda nimalar mumkin emas, iftorlikda nimalar mumkin emas, lekin aslida saharlikda qanday ovqatlansangiz to'liq energiyada bo'lasiz. Iftorlikda qanday ovqatlansangiz, keyingi kun ertalab saharlikda qorningiz och qoladigan bo'ladi. Mana shu deb aytayapman, chunki iftorlikda ko'p yeb qo'yamizda. Chunki kun bilan bizada insulin tushib ketgan, nima deydi, sag'ir tushib ketgan. Qonimizda kortizol yuqori, o'sha iftorlik ochgandan o'zimizni to'xtata olmaydigan darajada juda ko'p yeb yuboramiz iftorlikda. Lekin iftorlikni to'g'ri ochishni o'rganadigan bo'lsak, unaqa ko'p yeb yubormaymiz. Tana unaqa darajada ko'p ovqat talab qilmaydi. Ko'p yuborganimiz uchun keyingi kun, ertasi kun ertalab turganda odamlarning qorni och qolmaydi, appetiti bo'lmaydi. Qanaqa zo'r ovqat qo'ying, yeyolmaydi. Chunki saharlikda qorningiz och qolmasligi, demak, noto'g'ri iftorlik qilganingiz uchun bo'ladi. Mana shu noto'g'ri iftorlik qilmaslik uchun sizlar bilan birgalikda 3 kunlik intensiv tayyorladim. Sovg'a qiling atrofdagi tanishlaringiz uchun, o'zingiz uchun, oilangiz uchun hammaga sovg'a qilib bersangiz bo'ladi. Mana bizning efirimiz tugagandan so'ng postlar chiqadi va mana shu haqda postlar chiqqandan keyin ulanib oling. Va bizlar qanday qilib to'g'ri ro'za tutishimiz mumkinligini 3 kun sizlar bilan birgalikda qilib ko'ramiz. Ro'zadan oldin, haqiqiy ro'zadan oldin. 1, 2, 3 fevral kuni buni o'tkazamiz. Ungacha ulanib, kerakli atrofdagi kishilaringizga bo'lishib, ularga ham sovg'a sifatida bizni silkamizni yuboringlar, sovg'a beringlar. Ular ham hayotida Ramazon qanday to'g'ri tutish kerak ekanligini bilib olishsin. Chunki rosa asqotadi. Bizlar ham savob uchun shu narsani qilyapmiz. Ko'pchilikga bilimimizni bo'lish uchun. Demak, intensiv kursimiz sizda ro'zani juda ham yengil o'tkazmoqchi bo'lgan odamlar uchun. Shu bilan birgalikda tanamiz tozalanadigan vaqt, ro'za vaqtida bitta ruhiy emas, ham tanani tozalanish ketadi. Mana shu tozalanishi uchun yordam beradigan detoks suvlarni ham ichkariga kirgizganmiz. Mana shu dasturimiz 3 kunlik dasturni ichiga kiritganmiz, intensiv dasturimizga. Tanangizni haqiqiy ro'za boshlanishidan oldin yengil tozalab olish uchun.
Yengil tozalab olganingizdan so'ng ro'zaga borganingizdan keyin birinchi kundan zo'r tuta oladigan bo'lasiz. Chunki taningiz o'zi allaqachon yengil tozalanishdan o'tgan. Va bizlarni ro'za tutgan vaqtimizda tanamizda juda ko'p toksinlar yig'iladi, ularni ajraladigan vaqti. Hattoki ro'za chet elda juda ham hozir modada bo'lgan. Buni intervalniy голодание deb aytishadi. Interval ya'ni och qolish deyishadi. Aslida bizni doimiy 6-asrda tutib kelgan ro'zamizda. Mana shu to'g'ri ertalabki demak saharligimiz bilan kechki iftorligimizni qilib, sizlarga hammalaringizga yengil ro'za tutib, toat ibodatlaringiz uchun jismoniy kuch, ravshan aql bilan kirishib olishlaringiz uchun bizlar sizlar uchun sovg'ani tayyorladik. Ro'zada anaqa qancha suv ichish miqdorlarini ayting. Nima taom yeyish, nima qilishi. Kelingdan misol sifatida aytib o'taman, chunki 3 kunlikka kirsangiz, u yerda ham rosa ko'p misol beramiz. U nima bepul aytdim, men bu narsani bepul 3 kunlik berayotgan dasturimiz, shuning uchun bemalol kirishingiz mumkin. Ro'za vaqtida xuddi shunday har kungidek eng kamida 1,5 litr, odatda 2 litr, 2,5 litr ichasiz. Lekin buni ertalabga yig'ib ichmaymiz yoki iftorlik paytida yig'ib ichmaymiz. Faqat iftorlik paytida o'chak vaqtingizda odatda siz qanday o'chasiz? Qani bitta tasvirlab bering, men sizga shuni korreksiya qilib ketaman. Mana biz endi o'zbekchilikda anaqada suv bilan, bitta peli suv bilan ichamiz, xurmo yeymiz, keyin kechki ovqatga ovqatlanamiz-da. Undan keyin birdana. Ha? Keyin mana shundan boshlaymiz. Undan keyin ovqatlanib bo'lganingizdan keyin undan keyin uxlaguncha qancha suv ichasiz? Qachon ichasiz? Mana ovqatlanib bo'lganimizdan keyin yarim soatdan keyin choy ichib o'tiramiz. Bir choynak ichdik. Unaqa narsalar yemaymiz, faqat o'sha choy ichamiz, bo'ldi. Unda choyni ham ko'p ham ichmaymiz. Bir piyola tamomda. Uxlaguncha suv ichasizmi biron bir yo yana biron bir ichimlik ichasizmi? Kompot, mineral suv ichaman, lekin dorilar ichishim kerak. Mineral suv ichasiz, dorilar ichasiz-da. Taxminan 1 litr bormi hammasi? Mineral suvlaringizda o'zi. Ha, chiqadi. Chiqadi. Chiqadi-da. Choyingiz qancha chiqadi? Taxminan 1 piyola, 2 piyola, 3 piyola? 2 piyola chiqadi. 2 piyola chiqadi. Ertalab shu bilan keyin to'xtatasiz, keyin ertalab saharlikda qancha suv ichasiz? Ertalab turlikda yarimcha ilo suv ichaman. Yarim qancha? Keyin saharlik yarim litrcha suv ichaman, ilo. Ilo. Keyin ovqatlanish o'sha sahardan oldin bitta bakal 200 grammcha bo'lsa kerak, shirin choy ichib olaman. Keyin yana yeyman. Nima yeysiz saharlikda? Qumli non qilamiz. Qaymoqlimiz, qumli non, qaymoqlar. Qazi bo'ladi, go'sht. Mana shular hammasi aytganlaringiz hammasi noto'g'ri. Keyin maska nima uchun ekanligini aytib o'taman. Qaysi biridan boshlaylik? Ertalabdan boshlaylik. Ertalab turib iliq suv ichish to'g'ri, yarim litr deganingiz, menimcha 2 stakan deylik, 200 ml suv ichasiz va ovqat vaqtida yana ichasiz. Taxminan 600 ml suv ichasiz. Ular hali so'rilib ulgurmasdan turib ovqatlanasiz, lekin tuzli ovqatlanyapsiz. Tuz nima qiladi? Suv sotadi. Qayerda tuz? Ovqatda. Qayerda? Hozir aytib o'tgan gaplaringiz ichida. Ovqat ichiga solinadi-ku tuz. Da, lekin qazida ancha ko'p. Demak, qazidagi tuz ancha katta. Bu kun davomida rosa suv ichasiz. Keyin yana bitta narsa uglevod suv so'raydi, suv sotadi. Qayerda uglevod? Nonda, tuxumli nonda. Tuxumli nonni tuxumida, keyin non yeyman, yana bir nima yeyman dedingiz. Qisqasi, mana shu ikkita narsa sizda rosa suv sotadigan narsa. Kuni bilan tanangizdan holsizlik, birdan o'sha holsizlik keladi. Ovqat yeganingizdan keyin rosa uyqu keladi. Chunki shundoq bizada glyukoza chiqadida 1 soat, 1,5 soat ichida rosa tushib ketadi. Charchoq bilan suvni rosa tanangiz istaydi. Shuning uchun rosa qiynalasizda. Bilmayman, chidasangiz 30 kun молодец, zo'r irodangiz bor degani. Lekin irodani ishlatmasdan turib, ongli mashinaga kirishadigan bo'lsangiz, sizga irodangiz ishlatmasdan ta'lim so'ramaydi. Demak, tuzli va oddiy uglevodli narsa yemaymiz. Ya'ni oq nonli, oq unlik, oq xamirlik narsa yemasak,
mana shu bizlar uchun eng zo'r saharlik bo'ladi. Buni o'rniga demak ko'p oqsil, foydali yog'li va kletchatka и murakkab uglevod deymiz. Endi juda nima edi? Logikasini aytdim. Buni tanlab olamizda ro'zg'orimizda bor bo'lgan narsalarni. Misollar sizga rosa ko'p kerak, chunki ko'ziz logikani emas, bitta logikani eshitdingiz, bitta tushunishingiz bo'ladi, lekin juda ko'p misol ko'rishingiz kerak, yeb taniga his qilib ko'rishingiz kerak. Kuni bilan ro'za bo'lgandan keyin tanada nima bo'lyapti? Suv yo'q. Chunki suvsagan, yana u ortiqchasini tana yana tez chiqarib yubordi. Ba'zida kletkalar orasidagi bo'lgan suvlargacha so'rib oladi. Chunki og'zingizdan kirmaganligi uchun. Juda ham suvsiz ahvolda siz bor-yo'q bir piyola hozir suv ichasiz iftorlikda, xurmo bilan birgalikda taxminan 100 millilitr. U hech narsa bo'lmaydi. Lekin tanaga birinchi beradigan oziqamiz bizaniki suv bo'lishi kerak. Juda ham kam suv ichyapsiz degani iftorlik vaqtida. U suv hamma joyga so'rilib, qonga o'tishga ulgurmagan holda siz birdan u yerga ovqat beryapsiz. Ovqatingizdan keyin yana tanadagi suvni chiqarib yuboradigan mochigonday beryapsiz. Ya'ni suvni chiqarib yuboradigan narsa beryapsiz. Bu choy. Suv juda ham kam. Asosan suvni siz ertalab ichyapsiz. Aslida kunni bilan suvsagan vaqtimizda bizning tanamizda kletka bilan kletkani orasidagi suv ham xuddi shuni almashishi kerak hamma narsa. Ro'zani ma'nosi shu. Tanamizda hattoki suvgacha yangilanadi har bir tarafimizdagi. O'sha uchun sizning birinchi taomingiz suv bo'lishi kerak ichayotgan vaqtingizda va suv to'liq so'rilib bo'lgandan keyingina ovqatlanishga o'tirishingiz kerak. Yegan ovqatingiz so'riladi. Suvni gradusiga bog'liq. Tanangizdan salgina issiqroq variantda bo'lsa, issiqqina bo'ladigan bo'lsa 1-5 minut ichida so'riladi. O'sha vaqtni o'zida asosiy suvni ichasiz, 2 stakanga yaqin. Bu bemalol ichasiz. Undan keyingina ovqatlanishingizga o'tirish kerak, lekin ovqatlanishingiz sizda ertalabki saharlikka rosa och qoldiradigan ovqat yeyishingiz kerak. Asosan kletchatka salatli yeyishim kerak, to'g'rimi? Yo'q. Bu to'g'ri, yarmi to'g'ri deysiz. Kletchatka salatlar yeysiz, yarmi to'g'ri. Lekin siz kuni bilan harakat qilyapsiz-ku, tana sizda muskullaringiz ham o'z-o'zini tiklab olish kerak. Uxlayotgan vaqtimizda bizning tanamiz juda ko'p mineral ishlatadi tanani tozalash uchun. O'shunda tutadigan, bizlar taklif qiladigan dasturlarning hammasi davolik, ya'ni detokslik funksiyaga ega. Shuning uchun juda yaxshi darajada mineralni yetkazib bersangiz, tanangiz o'sha kuni bilan och qolgan natijasi hech qanday yana detoks rejimiga o'tadi. Ya'ni ko'p minerallar kerak bo'ladi. Bu bir. Undan tashqari siz kuni bilan harakatda bo'lganingiz uchun o'zingizda salgina oqsillarning parchalanishi ham bo'ladi. Yetarli darajada oqsil kerak tanamizga. Oqsil yana nima uchun kerak bizga? Uxlagan vaqtimizda bizni metabolizmimizni yaxshi ishlashi uchun o'sadigan gormonlarimiz bor-da, mana shu gormonlarni ishlab chiqarish uchun ham kerak. Yaxshigina oqsil ham bo'lishi kerak. Shuning uchun buni misollarda ko'rasiz. Haligi sovg'amizga kirib oling, qo'shilib oling. 3 kunlikda men 3 kun sizga misollar ko'rsataman. Sabablarini ko'rsatib aytib o'taman. Ana shunda birinchi marta hayotingizda to'g'ri ro'za tutadigan bo'lasiz. Choy mumkin, lekin 2-3 piyola emas. Ro'zadan yaxshi foydalangan holda detoks suvlarni taklif qilaman. Xohlaguncha ularni ichib borishdi. U detoks suvlar sizni kuni bilan tozalanishga, tanangiz tozalanayotgan vaqtda yordamchi bo'ladi. Yordamchi moddalar tarkibida bu yordam beradi. U jam mazasiz narsalar, ichsa bo'ladigan yaxshi narsalar. Shu detokslarni ham aytib o'tasizlarmi? So'zlaydi-da. Retseptlar beriladi. Sovg'amizda ichida retseptlar beriladi. Qanday qilib tayyorgarlik ko'rish. Nima uchun biz bu narsani vaqtli ro'zadan oldin qilyapmiz? Sizlar logikani tushunib olasizlar. Sizlar misollar ko'rib olasizlar. Tanalaringizda his qilib ko'rasizlar. Shuning uchun ancha ro'zadan oldin 3 kunlik tutib ko'rishni taklif qilyapmiz. Chunki tanada his qilib ko'rsalaringiz, o'sha birinchi hayotlaringizda birinchi marta to'g'ri ro'za tutgan bo'lsa, charchamasdan, energiyaga to'lib, yana tozalanib, tanangiz tozalansa, aqlingiz ravshan bo'ladi. Aqlingiz ravshan bo'ladigan bo'lsa, ruhiy tozalanishingiz osonroq bo'ladi. Ya'ni ibodat qila olasiz. Oddiy so'z bilan aytganda, namoz o'qishga kuch bo'ladi. Zikr qilishga diqqat bo'ladi. Uyqu kelmaydi. Inshaalloh. Shunday Ziraxon, demak sovg'amizga kiring, ulashing yaqinlaringiz bilan. Ro'zani bor yo'g'i 3 kunlikni qila oldik. Chunki salgina sizlarga logikasini va misollarni ko'rsatib tushuntirish uchun. Qolgan dasturlarimizda bunaqa narsa yo'q.
hech qanaqa oldindan kamgina qilib ko'radigan sovg'amiz yo'q. Chunki bir marta kirdingizmi, to'liq bilimga ega bo'lib chiqib ketish uchun va to'liq ichkaridan sog'lomlashib chiqib ketish uchun. Bizlar faqatgina sog'lom ovqatlanishda emas, bizlar ko'pincha klinik nutritsologiya nimaligini bilasizmi? Mayli. Haqiqiy davoliy sog'lomlashtiruvchi programma qilamiz. O'sha bo'yicha bosqichma-bosqich o'tib borib tanani ichkaridan tozalashib, odamlar sog'lom bo'lib chiqib ketishi uchun. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Ilmingiz bundan ham ziyoda bo'lsin. Har doim sog'lom va go'zal bo'lib yuring. Man marafonda qatnashgandim, rosa ko'p foyda oldim. Ancha misol to'g'ri ovqatlanishlarni o'rgandim, Alloh rozi bo'lsin sizdan. Endi bugun eshitib qoldim, shu Ramazon oyida o'sha nima tavsiyalar berishingizni. O'sha menda ham jigarimda kista borda, keyin o'sha o'tim ham dimlanadi. Shunda lekin Ramazon oyini Allohga shukr to'liq tutaman inshaalloh. Alloh o'zi qodir qilgancha. Shu lekin Ramazonda qiynalaman. Faqat ham shu o'timda jigarimda muammo bor uchunmi? Shunga masalan men nimalarga e'tibor berishim kerak ekan? 30da dimlanish bo'lgan bo'lsa, biz Ramazonni sizni tavsiya etmaymiz. Shu misol jigarimda o'sha Tavsiya etmaymiz. 30da dimlanish bor degani tez-tez o't suyuqligi chiqmaydi deganida. Shuning uchun tez-tez o't suyuqligi chiqmagan uzun ochlik sizga hali to'g'ri kelmaydi. 30dagi dimlanish yaxshilangandan keyingina, sog'lomlashganingizdan keyingina Ramazon tutsangiz yaxshi bo'ladi. Ma'muraxon, siz mani marafonimda o'rgangan ovqatlanishni davom ettira olyapsizmi? qo'limdan kelgancha lekin davom ettiryapman. Haligi oldingi ovqatlanishlarimni ancha yo'qotdim. Allohga shukr, hozir ancha to'g'ri nima deydi, e'tibor berib ovqatlanishga harakat qilaman o'sha bo'yicha. Smozilar, o'sha tayyorlar, salatlar bilan. Unda bo'lsa, agar bir oy o'tgan bo'lsa, marafondan o'tib hamoni davom ettirayotgan vaqtingizda bitta tekshirib qaragan borib keling ichki organlaringizda. Balkim allaqachon siz aytayotgan muammolar o'sha tuzalib bo'lgandir. Ichki organlaringizni bitta yaxshilab tekshirib olasiz. Men sog'lom bo'ladigan bo'lsangiz, o'sha 30dagi dimlanishga, marafon bo'yicha ovqatlangan bo'lsangiz, 30dagi dimlanishga ketish kerak. Ancha vaqtdan keyin, ayniqsa bir oydan keyin. Sog'lom bo'lganingizdan keyin bemalol ro'za tuta olasiz. Xo'p, rahmat, sog' bo'ling. Birinchi navbatda tekshiring, tuzaldimi muammongiz. Datalarda ko'ring. Undan keyin o'sha ro'za tutamiz, xo'pmi? Xo'p, rahmat. Lekin siz Bavran sovg'amizga kiring, eshitish uchun, o'rganish uchun. Doktorda bemalol o'sha ro'za tutish mumkin deydigan bo'lsa, o'sha ro'zaga kelsangiz bo'ladi. Lekin doktorlar qarshi bo'lishmagan Ramazon oyida ro'za tutishimga. Nima uchun 30 dimlanganini sababini bildingizmi? Menda kista o'sha o'timiga rosa yaqin joylashgan ekanda. Kistam razmeri ham ozgina kattalashib qolgan. O'shaning uchun o'sha o'tni o'sha ozgina qisib nima qilyapti, o'sha bo'lyapti. Kistada tushundim. O't yo'lida muammo bo'lgani uchun, chunki o't yo'lida dimlanishlar yoki tosh urishlar uzoq vaqt och qolib, bir o'tirganda ko'p ovqatlanib borib, ayniqsa yog'li ovqatlanadigan kishilarda ko'p bo'ladi. Men shu holatmikan deb o'yladim. Kista bo'ladigan bo'lsa, asosiy manaqa muammo kistada bo'ladigan bo'lsa, unda bo'lsa Ramazon bemalol siz uchun to'g'ri keladi. Kistangiz ham ancha kichikroq bo'lishi kerak, bitta tekshirib ko'rsangiz ham. Chunki bizda marafonimizda yallig'lanishga qarshi ovqatlanasizda. Ovqatlanib kelgansiz. Xo'p, rahmat, sog' bo'ling. Yana o'zi ko'rishga. Bizda shu 30 kun ro'za tutamiz, keyin gazli kola har kuni endi xursand bo'lib ochgan iftor payti ochgan vaqtda nima ichamiz, kola. Shu mumkinmi, mumkin emasmi? Kola ayniqsa mumkin emas. Keyin ko'p birdan ana ko'p yeymiz, sразу o'shda ketar, ana ozgina suv ichamiz, nima? Ovqat yeyveramiz. Mohigul savr qilib mana shu 3 kunlik dasturni qildim. Plus unga keyin 30 kunlik dasturni qo'shib qildim. Ayni sizni holatingizni tasvirlab, uni qarang, ayni mos odam keldi. Chunki hammasi noto'g'ri bo'lganligi uchun-da sizda nima uchun kola juda ham ichgan vaqtingizda qandaysiz birinchi navbatda kolani istaydi. Ko'p ovqat yeysiz, birinchi navbatda ochoqfut bo'lganingiz uchun tana shu narsani talab qilayotganligi uchun nima deganda sizda ertalabki saharligingiz noto'g'ri bo'lgani uchun men sizda saharligingizni tuzatib beraman. Ya'ni to'g'ri saharlik qanday qilish deb o'rganadingiz, hech qanaqa darajada och qolmaysiz. Kolani olib tashlaymiz. O'rniga ham
Endi ro'za tutdik-ku deb shartta iftorga borib shartta kola olib kelib ichamiz-da shuni. Ko'nikkan ekan. Da. Ro'za aslida kelayotgan narsani qaraylik, chunki man nabaviy tabobatini ham hozir rosa o'qib, vaqtda qoyil qoladigan vaqtim bor. Hozirgi aytiladigan nutritsologiya aytiladigan gapni allaqachon o'sha davrda payg'ambarimiz уже allaqachon aytib o'tgan ekanlar. Masalan, 3 mahal ovqatlanish odatiy bo'lmagan. 2 mahal ovqatlangan yo 1 mahal. O'shanda ham to'yib emasda. Ularni davrida bunaqa qadoqlangan narsa bo'lmagani uchun hammasi narsa tabiiy bo'lgan, tabiatda yetishtirilgan narsalardan ovqatlanishganlar. Bizlarda 3 mahal ovqatlanadigan bo'ldi, o'sha 1 mahal ovqatlanmayapmiz, demak bizlar mukofot qilishimiz kerak o'zimizda degan gapingiz уже noto'g'ri ekan. Shunaqa o'ylashimiz noto'g'ri ekan bizda. 2 marta ovqatlanish odatiy tusda bo'lish kerak ekan. Ayniqsa siz agar o'smir yoshdagi bo'lmaydigan bo'lsangiz-da. Shuning uchun to'g'ri ertalabki nonushta bilan kechki ovqatingizni hattoki to'g'ri qiladigan bo'lsangiz, o'rtada hech qachon qorningiz ochilmaydi. Mana shu vaqtda kechqurungi iftorlikda juda o'ta och qolib ketmaysiz. Kola ichsangiz nima bo'ladi tanada desangiz, birinchi navbatda kola qancha ichsangiz, o'shancha narsa qoningizda shakar aylanadi. Insulin chiqadi, uni hammasini joylashtirish kerak, kerakli joyigacha. Kuchli nagruzka bilan ishlaydi oshqozon osti bezingiz. Undan keyin sal charchoqni his qilasiz. Charchoq his qilganingiz uchun yana ovqat talab qiladi. Keyin yana o'zida to'xtata olmaysiz. Bu iymon tarafga qarab aylanib ketadigan spiralga o'xshaydigan narsada. Shuning uchun bizga beradigan narsa iftorlik ochganimizdan birinchi navbatda suv bo'ladi, kola emas. Undan keyin tanamiz kuni bilan charchoqda bo'lganligi uchun vitamin minerallardan iborat bo'lgan narsa yeymiz, yo sho'rvacha, yo salatcha. Undan keyin asosiy ovqatimiz oqsillik. Undan keyin 1 soatdan keyin ana o'zida keyin mukofot qilsangiz bo'ladi. 1 soat, 1,5 soatdan keyin foydali shirinlik yesangiz bo'ladi. O'shanda ham tabiatda yetishtirilgan mevalardan. Tushundim, to'g'ri. Rahmat Leyxon. Agar shuni ovqatlansangiz, appetitingiz ochilib ketmaydi. Tez to'yasiz. Xo'p. Koladan boshlasangiz tez och qolasiz. Men anchadan beri sizni kuzataman-da, menda ham o'sha o't muammosi bor. Ovqatlanganimdan keyin juda ham ko'p shirinlik tortardi. Ko'pincha o't dimlanishi bor-da menda. Keyin to'yish hissi yo'q. To'yganimni tushunmayman-da. O'sha ham o't muammosimi? Yo'q. Boshqa narsadanmi? O't muammosi bo'lsa, og'zingizda achchiqdan kelishi, shish, dam bo'lish, shunaqa narsalar his qilardingiz va og'riq, ayniqsa yog'li ovqatdan keyin. To'yim hissini his qilmasligingiz tanaga foydali narsa bermayotganligingizdan. Tana hujayrangiz och, qorningiz esa to'q. Bolalarimga ko'p asabiylashganimga ham shu ko'p yeb qo'yamanmi? Yaqinda o'ng orqa qovurg'a orqasida og'riq bo'ldi-da, kuchli. O'sha men o'tdanmikan deb o'yladim-da. Zaytun yog'i ichdim, ozroq yaxshi qo'yib lekin baribir ro'za tutaman, lekin juda qiynalib tutaman. Ham hozir emizikliman-da. Shunga menga bo'ladimi, bo'lmaydimi? Hozir bolam ikkita sababdan sizga mumkin emas ro'za tutish, emizikli bo'lganingiz uchun. Plus o'zingizda muammo bo'lganligi uchun, ro'za doimo sog'lom odamlar uchun. Emizikli odamlar uchun emas. Siz ro'zaga kelmang. Siz ro'za tugagandan keyin taxminan martni o'rtalaridan yoki oxirrog'idan bizlarda ichki tiklanish dasturimiz bor. Ichki detoks, ichki tozalanish, tiklanish dasturimiz bor. Bu hamma ichki organlarni sog'lomlashtirish haqida dastur. O'sha dasturimizga, ya'ni biz uni marafon deb atagan edik, lekin juda ham hozir dastur sifatida ishlab chiqqanimiz uchun dastur undan keyin aytamiz. Dasturimizga keling. Mana shu siz aytgan muammolar, ya'ni to'yimimni bilmayman, ko'p yeb qo'yaman, appetitim negadir yopilmayapti, asabiyman degan narsa bilan o'timdagi muammo bor degan muammolaringiz yechasiz. O'shanda energetik bo'lib ichki organlar sog'lomlashsa, kayfiyatingiz ta'sir qiladi. Unaqa siz asabiy bo'lmay qolasiz. O'shanda men turmush o'rtog'im ham shunaqada, o'tida dimlanish bor, keyin ko'p qabziyat ham qiynaldi-da yaqinda. Ular ham o'sha 2 yildan beri ro'za tutyapti, lekin umuman qiynalmaydi, ochlik his qilmaydi. Ham ular juda ham kam yeydi. Masalan, ertalablari ko'pincha nonushta yemasdan ketsa ham, obedgacha qorni ochmasdan yuradi, lekin majburlab ozgina biron narsa yeyishi mumkin, lekin shirin, gazli suvlar ko'p ichib qo'yadi-da. O'shandan bo'ladimi? Shundan bo'ladimi? Nima deydi? Er-xotin bir xil muammo. Shunaqa desa ham bo'ladi. Sizlarda
Shuning uchun o'tlaringizda dimlanish bormi yo tosh bormi, men sizlarga tavsiya qilmayman Ramazon ro'za tutishni. Agar shunday bo'lsa ham ro'za tutadigan bo'lsalaringiz, to'g'ri ro'za qanday tutiladigan narsani sovg'amga kiring, 3 kunlik dasturini qarangda, intensiv dastur. Yengil ro'za deb nomlangan. Qanday ko'tarasizlar, tanalaringizda qanday his qilyapsiz? Shunga qarab ro'zani doimiy tutasizmi yo'qmi qilib ko'rasiz. Siz emas, turmush o'rtog'ingiz, siz emizig'lisiz, sizga mumkin emas. Lekin mana bu muammolaringiz o'tdagi dimlanish bu safar toshga aylanib, keyin operatsiya stoliga yotmasliklaringiz uchun ichki tiklanish dasturimizga albatta kerak. Xudo xohlasa nasib qilsa Ramazondan keyin boshlanadi. Xudo xohlasa nasib qilsa. Birgalikda salomat bo'ling. Keyin bu nima qachon boshlanadi? 3 kunlik kursingiz? Bir sovg'a bu. Bepul. Birinchi, ikkinchi, 3-fevralda 3 kun ketma-ket bo'ladi. O'sha vaqtda qo'shilib olsangiz bo'ladi. Intensiv yengil ro'za tutish dasturi. Bunga yaqinlarda ham nima qilsak bo'ladimi? Qarindosh. Hammaga tarqating, hammaga bemalol bersangiz bo'ladi, chunki biz savob uchun shu narsani qo'l urdik, biz savobimizga sherik bo'ling birgalikda. Umringizdan baraka toping, kattakon rahmat. Asal singlim, mana shu ro'za tutsam, menda o'tim ham og'rimaydi, oshqozonim ham og'rimaydi. O'zingiz bilasiz, men hamma nimalarni stressdan o'tim ham, oshqozonim ham, ichaklarim ham ishlamasligini sizga aytganman. Sizni tavsiyalaringiz bilan 10 yillik zaporlardan qutulganman, alhamdulillah. Bitta narsangizni postlarsiz, hech narsani tashlamay ko'raman. Agar izlab bo'lsa ham topib ko'raman-da, kirolmay qolgan bo'lsam ham. Dilajon, men hozir sizga aytmoqchi bo'lganim, mana hozir Rajab oyi, Shabon oyi o'tdi, Shabon oyi kirdi. Mana ro'za tutib yuribmiz endi tayyorgarlik ko'rish uchun. Masalan, endi ro'za haqida bo'lgan ekan. Mana Rajab oyiga ham Alloh uchun tutdim. Mana Shabon oyida ham bir 3 kun, bugun nechinchidir kuni 3 kun tutdim. Endi aytmoqchi bo'lganim, nima uchun men ro'za tutib yursam hech qatim og'rimaydi, ni oshqozon, ni o't, hech qatim og'rimaydi. Lekin yeb yursam nabarot og'riqlar bo'ladi. Masalan, men 2 tadan ortiq yemayman. Kartoshkalar umuman yemayman. Qattiq narsalar, nonlar umuman yemayman. Lekin ro'za tutib yursam, og'iz ochar paytda yesam ham og'rimaydi. Shuni bilmoqchi edim. Bu birinchi savolim. Ikkinchisi esa asal singlim, qizalog'im. Mana biz qaynagan objush ichyapmiz, lekin ko'chani mineral suvlaridan ichinglar deb ham aytilib turibdi. Qayerdan eshitdim? Niyomuvakini eshitib qoldimmi sizni izlab turib. Baklashkani unda zarari bor ekan, ko'chani baklashkalari. Undan ham qanaqadir yomon svoystva chiqar ekan, suv zararlanar ekan deb ham eshitdim. Biz krandan, vodoprovod tagidan suv ichsak, baribir mikroblari bor. Shunga qaynoq suv ichaversak to'g'rimi yoki zararli bo'lsa-da o'sha baklashka suvlar ichish yaxshimi demoqchi edim. Rahmat javob uchun. Birinchi navbatda kraningizga bitta filtr o'rnatasiz. Undan keyin qaynatib ichasiz doimiy ravishda. Lekin agar imkoniyatingiz bo'lsa, kunida bir marta cho'toq suv, borjomiy suv ichishga harakat qiling. Ular baklashkada emas, odatda shishalarda bo'ladi. Nima uchun deganda, borjomiy suvi shilishnoy sreda deydi, nima deydi shilishni? Ishqori yuqori. Juda ham yaxshi. Cho'toq suvda esa tarkibida minerallar ko'p. Ayniqsa o'zbekistonliklarni ovqatini tarkibida umuman mineral bo'lmagani uchun hech bo'lmasa suvdan kamroq bo'lsa ham mineral olish uchun. Shunaqa ichib turadigan bo'lsangiz yaxshi. Bir kun borjomiy, bir kun cho'toq suv sifatida ichib turadigan bo'lsangiz. Krandan xom suv ichmaysiz, filtr qo'yasizda. Nima degani, bitta filtr qilib ko'ring. Men bilan O'zbekistonda yashaysiz, shunaqa ham sariq narsalar to'planadi. Bu degani o'sha kanalizatsiya yaxshi bizda filtrlanmaydi-da. Shuning uchun biz hattoki Yaponiyada ham filtr qo'yamiz. Bularda yaxshi filtrlansa ham. Keyin bitta qaynatib, undan keyin o'sha suvni issiqna holda bemalol ichsangiz bo'ladi. Keyin endi xuddi o'sha ovqatlanishingizdan o'sha zaporlaringiz ketgan bo'lsa, 10 yillik zaporlaringiz yana dalishi davom etyapti, og'riq bo'lsa, menimcha bir oylar o'tdi shekilli, yana endi doktorga borib qaraysiz. Balkim faqatgina ovqatlanish orqali emas, balki bizga meditsinskiy yordam kerakdir. Tushunyapsizmi? Helikobakterga topshirasiz. Helikobakterga topshirasiz. Helikobakter bormi, yo'qmi? Nega og'riyapti degan narsani endi qaraysiz. Chunki nutritsologiya bilan meditsina parallel yuradi. Birgalikda bir-biriga yordam beradigan narsa. Ham ovqatlanishda to'g'ri olib borasiz. Ham demak, og'riq o'shanda ham ko'p narsa hal bo'ldi ovqatlanish orqali, lekin hali ham hal bo'lmaydigan narsa bo'lsa, demak u yerda yana ham jiddiyroq muammongiz bor degani. Sizga u muammoni meditsinskiy yordam kerakdir. Masalan, Helicobacter pylori bu ovqatlanish orqali ketmaydigan narsa. Tosh ham xuddi shunday ovqatlanish orqali toshlar ketmaydi o'tdagi.
tosh bo'lishini oldini oladi, dimlanishni oldini oladi. Men shu marafondan oldin tushganimda o'tizda zagib, oshqozonda problema yo'q, просто gastrit, nima boshqa narsa aytmagan edi-da. Ozgina javob gipatoz edi, shu smuzilar ichib mana bu. Shulardan keyin yaqinda tushganimda ja unaqa strashniy emas, ozgina problemalaringiz bor, o'tib ketadi, pitanyangiz yaxshi qilibsiz-ku dedi-da. Ha. Bo'lmasa sekin-sekin hal bo'ladi-da degan. Ha, shunaqa. Keyin yana bittagina savolim, qaynoq suvni zarari bor, kalsiyni yuvib ketadi, yana qanaqadir pochkada kerakli svойства turadi, uni yuvib ketadi degan gaplarchi, ular qanaqa bo'ladi? Men filtrdan qaynatib ichavering deyapsiz-ku. Filtrdan o'tkazasiz, qaynatib ichasiz. Nimalar masalasi aytayotgan bo'lsak kerak, masalan, bizlarda filtrdan o'tmagan suvlar masalasi. Qaynataversangiz, choyni tagida juda ham ko'p oq, qalin qoplamalar qoladi shu masalada. Siz uchun filtr o'tkazing. Yaxshi filtrdan qo'ying va qaynatib iching. Butun dunyo, hamma rivojlangan mamlakatlarda filtr qo'yishadi, qaynatib ichishadi. Yaxshi, lekin filtr qo'yishingiz kerak. Oddiy emas, yaxshiroq variantdagi narsa. Babrim suv. To'g'ri, asosinglim to'g'ri. Da. Uni keyin xomla emas, bir qaynatib ichasiz. Mayda bakteriyalarni o'lishi uchun. Ovqatlanishingizni demak siz amalga qo'llamayapsiz deb xafa bo'lgan, endi eshitib rosa xursandman. Niyet siznikini amalga qo'llab, mana shu smuzilar, shu ko'klar bilan hozir butun qo'shiqlar mumkin bor. Hammaga voy Yaponiyada men tavsiya olganman, ular ham qilib ko'r, voy rahmat, matluba, qanday to'g'ri tavsiya berdingiz deb aytib turibdi-da. Men shu qizni duo qilinglar deyman-da. Shu qizaloqni duo qilinglar, umr uzoq bo'lsin, hech qachon tanangizga garchi qilmasin. Chunki sizning tavsiyalaringiz bilan men o'zimdagi o'zgarishlar voобще bitta kitobda-yu, men 10 yil qiynalganman, Dilafruzjon. Men sizni Xudodan so'rayapman, O'zbekistonga keling. O'zbekistonda bitta ham apteka qolmasin, asalsinglar. Kirgizmay qo'yishadi tomoshadan keyin. Qo'yishadi. Duo hamma narsani toshni ham kesadi. Biz duo qilamiz. Ilohim O'zbekistonga keling. Sizday professor, sizga eng oliy kategoriyani berish kerak. Chunki mendan eshitib turib yaxshi bo'lganlar ham bor-da, Dilafruz. Men og'zimdan eshitib turib, men-ku qatnashib qilib, tavsiyalaringizga amal qilib, lekin ular men bir chala savodni og'zidan eshitib turib, ancha effekt olishdi-da, Dilafruzjon. Xursandman. Davom eting, bo'lmasa Matluba opa borgan sari sekin-sekin yaxshilanadi. Lekin baribir bitta doktor emas, boshqa doktorga borib qarang, yana ketgandir. Ya'ni 2-1 oydan keyin borib qaraysiz. Уже ancha yaxshi bo'lish kerak. Rahmat, singiljonim, umringiz uzoq bo'lsin. Boshqa sekin-sekin yaxshilanadi, birdan hamma narsa hal bo'lib qolmaydi. Lekin inshaalloh. Marafonga kiraman, yana bu safar, Dilafruzjon. Marafon emas, agar siz marafonni yaxshi o'zlashtirib olgan bo'lsangiz, yana bir marta kirishingiz shart emas u yerga. Уже yaxshi o'zlashtirib, amalga qo'llagan bo'lsangiz bo'ldi. 3 kunligimiz bor. O'shanga kiring. Keyin yana o'rganishni istayman desangiz, Davo Town klubimiz bor. U yerda davolik retseptlarni o'rgatadigan. O'sha ham kirishingiz mumkin. Marafon emas agar yaxshi o'rganmagan bo'lsangiz. Lekin menda Davo klubi yo'q, o'sha Davo nimalar retseptlarni xohlayman. Juda yana ham ko'proq bilishim kerak. Davo klubi bizlarga nimalik pullik hisoblanadi. 3 oy davom etadi. 70 xil har xil retseptlarni qarab boriladi. Agar ro'za tutmoqchi bo'lsangiz, mana bu 3 kunlik bepul sovg'amiz bor. O'sha kirib ro'za masalasini ham yaxshi o'rgansangiz bo'ladi. Bepul sovg'amizga bemalol yana silkani postning tagida qo'yamiz, o'shanga bemalol ulanib oling. Rahmat, assalom, boringiz. Salomat bo'ling. Sog'liqlaringiz yaxshimi? Biz yaxshi marafonda qatnashganmiz. Yana bir ikkita savollar bor edi. Shuni sizni marafoningizni anchadan beri kutib yuruvdim. Efirimni kutib yurdim. Menda oshqozonimda yazva bergan edi 12 barmoqli ichagim bilan. 4 yil, 5 yil, 3-4 yildan beri mana shu chap tomonim biqinimda og'riq bo'lardi. O'tgan yil homiladorligimda og'rimadi. Qanaqadirki juda yengil o'tdi. Denol tabletka ichib yurardim. Hozir endi emizikli onalarga mumkin emas ekan. Shunga bir narsa qilsam bo'ladimi deb so'ramoqchi edim. Smuzilar, sog'lom tarelka, balansli tarelkalarni qilyapman. Ancha oldingidan. Ich qochishlar yo'qolgan. Hali tirsagimda toshmalar bor edi, sizga aytgan edik. Biz 2-pattoy 1-guruhda qatnashgan edik. Ular ham yo'qarib ketdi, yaxshi, qizim allergiyasi ham yaxshi bo'lib ketdi. Yurmash oshqozonim yana salbiy zota bo'lgisi kelyapti. Nimaga ekan? Yo hali kivili smuzilar, kivisi borligi uchun salbiy zota qilyaptimikin?
zanjabillar, shuni salban kamaytirishim kerakmikin? Shuni so'ramoqchi edim. Ha, kamaytirishingiz kerak. Yazva bor deb aytdingiz-ku, uni o'rniga o'zimizda mahalliy mevalarda ishlatsangiz bo'lmaydimi hozirgi sezondagi narsalardan? Ha, bo'ladi. Men u hali bezovta bo'lmaganiga, yaxshi ichim zo'r yaxshi yurayotganiga, smuzilarga u hayolimga ham kelmagan ekanda, men og'riq boshlanganiga, o'shanga menga qaysi chiya, zig'ir, urug'lar, qaysi biri mumkin emas, qaysi biri mumkin, shular so'rab olay deb. Sizdan shuni maslahat olmoqchi edim. Chiya bemalol muhim. Sizga men bu nordonroq narsa mumkin emas. Nordonroq narsa, chunki yazvani sal qo'zg'atadi, ochiq yara-ku. Kivi esa ayni как раз o'shanaqa ochiq yaralarni jazillatadigan narsa. Shuning uchun kivi emas, o'zimizni mahalliy mevalardan ishlatganingiz yaxshiroq bo'ladi. Smuzi asosan bizlarga nima uchunki, salgina ishlatib berish uchunki. O'sha uchun hozir nima sezon, o'sha anor ham juda yaxshi yordam beradi. Agar aloy bor bo'ladigan bo'lsa, smuzingizga aloy ishlashga, salatlaringizga aloyni ishlashga harakat qiling. Uni terisini olib tashlab, faqat ichidagi jeliyasini ishlatiladi. Undan yordam beradi. Keyin albatta doktorga uchrashing, chunki meditsinskiy yordamdan hech qachon отказ qilmaslik kerak. Ovqatlanish o'zini yo'lida birgalikda parallelni meditsinskiy yordam kerakmi yo'qmi? Bizlarga boshqa sog'lom ovqatlantiradiganlarni marafonini eshitganimizda YouTube'larda. Dori ichmagin, mana shu balansli tarelka qilsang, o'zi yaxshidirdi, qilsak baribir yaxshi bo'lmas edi. Sizda meditsina bilan bir xilda olib ketaman degani uchun ham biz yaxshi nima qildik-da, hali yaxshi natija oldik. Ham doktornikini qildik, ham siznikini qildik. Qizim allergiyasi ham yaxshi, mana shu qish mana yarmi tugayapti. Zo'r chiqdik qishdan. Yo'talgan yo'q, tushkurgan yo'q, yengil o'tib ketyapti hali smuzilar bilan, balansli tarelkalar bilan. Keyin yana bir narsa so'ramoqchi edim. Chiya bilan zig'ir urug'ini o'zimiz nima qizim tuvaga sepib qo'ygan ekan, urug'larni ko'karib chiqib qolibdi kichkina bo'lib. Zo'rku o'stiring. O'shani o'stirib nima smuziga qo'shib ichsak bo'laveradimi deb ham so'ramoqchi edim. Bir qarichcha bo'lsa ishlatsangiz bo'ladi. Uni biz mikrozela deb aytamiz. Bir qarichcha bo'lgan. Faqatgina kesib olasizda ustini, o'shani ishlatsangiz bo'ladi. Keyin siz keyingi marafonimiz bizlarga 1-sinf edi. ABC'ni o'rgatganda sizlarga ovqatlanishni o'rgatdik. Bu safar davolik taomlarni qilishni o'rganadigan bo'lsangiz, yana ham ko'proq sizga foydaliroq bo'ladi. Davo taom klubiga qo'shilib oling, o'sha ancha ko'p o'sha yerdan ko'p narsani o'rganasiz. Unda ham siz qilgan narsamizni tashlab berib turishimiz kerak bo'ladimi siz? Bu yerda faqatgina qilgan retsept bo'yicha tayyorlaysizda, yeysizda, nimalarni his qilganingizda o'zida faqatgina taassurotingizni yozasiz, tamom. Natijani yozishimiz kerak xolos. Natijani his qilasiz. Chunki bir narsa yesangiz, energiya ko'payganini his qilasiz. Boshqa bir retsept bo'yicha tayyorlasangiz, yengillikni his qilasiz. Har safar his qiladigan narsangiz bor. Pishirib ko'rasiz, yeb ko'rasiz. Chunki qancha sizga sog'lom retseptlar ko'paysa-chi, xuddiki sog'lom retseptlar qiladigan kafeda, restoranda o'tirib ovqatlangandek uyda ovqatlanasiz. Oson. Chunki men qiyin emas. xo'jayinimniki degandim-ku, o'shanda ham rosa telefonga rasmga olib tashlashga men qiynalgan edim. Kech qolib, hali tashalmay qolib, ulgurmay, yana shunaqa ekan deb eshitganimga aktiv qatnashadigan odamlar bor. Faqat o'sha bo'yicha qilib o'zlari qilib rasm tashlamaydiganlar ham bor. Aktiv qatnashadiganlarni o'zini maqsadi bor, chunki bizlar chegirma beramiz, kim aktiv qatnashadigan bo'lsa. Keyingi dasturlarimiz uchun. Masalan, rasm tashlamayman, lekin informatsiyani qarab qila olaman desangiz, bemalol kirib olib, informatsiyani qarab qilsangiz bo'ladi. Qolgan kishilar qanday qilishyapti, ular nimalarni his qilyapti degan narsani ham o'qib borasiz, qarab qilib borasiz. Telefon o'zimizda bo'lsa yaxshi-ku, hali o'zimda yo'qligi uchun menga jicha qiyinchilik bo'ldi-da. Ya, unaqa ma'lumot juda ko'p kelib ko'p vaqtingizni olmaydi. Qisqa kerakli faqat retseptlar beriladi. Bizlar dastur marafonimizda retsept bermagandik, bunda esa to'liq retsept beramiz Davo taom klubida. Xo'p, rahmat, sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Sizga bitta savolim bor edi. Dorilarga allergiya bo'lib qolganman. Hozir och yursam yaxshi yurganim uchun shu ochlik qilyapman 4 kundan beri. Shunda ham allergiya yuqilishi mumkinmi? Shuni birinchi savolim bu. Ikkinchi savolim, vaznda ham muammo bor. Ertalab obedda ozgina ovqat yeyman, kechqurunga borib ko'p yeb qo'yaman. Shuni nimadan bo'lishi mumkin deb savol beryaptim oldindan. Rahmat. Allergiya ochlikda tutiladimi?
bosiladi, lekin tuzalmaydi. Chunki ichakda u yerda muammo yo'q. Ichakda yallig'lanish ketib, qonga hamma narsa o'tib ketgani uchun bizani immun sistemamiz allergiyani qo'zg'atyapti deganida. Shuning uchun sizga yengillashtiradi ochlik, lekin tuzatmaydi. Keyin ertalab kam yeyman, obedda kam yeyman, lekin kechqurun apetitim ochilib ketyapti degan sababi ertalab bilan obedda yeydigan ovqatingiz to'liq emas. Ya'ni kam yesangiz ham tanangizga kerakli narsa bermaganingiz uchun kompensatsiya qiladi. Kompensatsiya nima degan, shtraf to'lattiradi sizga. Och qolishni gormonlarimiz boshqaradi. Nima uchun gormonlarimiz boshqaradi? Tanadagi hamma informatsiyani analiz qilib, bizga yetarli ishlashimiz uchun to'liq kirmadi. Shuning uchun to'liq kerak degan narsani qilish uchun appetitni yondiradi. U gormon bor, appetitimizni ochadigan gormon. Ana shu gormon aktivlashib ketadi. Shuning uchun muammo kam yeyishingizda emas, muammo o'sha ertalab bilan tushlikda yegan vaqtingizda to'liq narsa yemagan, oqsil, kletchatkalar, vitamin, minerallar, foydali yog'lar, uglevodlar yo'qligida. Balansi yo'qligida. Ha, yo'q, mana sog'lom ovqatlanishga qatnashganman 1 oy. Allergiyam ertalab nima yedingiz, obed nima yedingiz? Shuni aytib beringchi, sog'lom ovqatlanish haqida. Bir yildan beri ertalab 1 bakal choy, 1 bakal suv ichaman. Turibon. O'rnimdan turibon. Keyin salat yeyman. Masalan, hozir karam salat sezoni, turk salat, karam salat. 2 ta tuxum qaynatib yeyman. Shu bilan qonim to'yadi. Endi hali to'qlik hissini beradi. Xo'sh. Obedda ishlayman. Ishga borganda ba'zida xonada ovqat qilib yeymiz. Osh, mastava, shola, pola bir narsalar. Shunga bir-birda non qo'shib yeyman. Yana ashi 2 stakan suv ichaman, 2 bakal. Kechqurunga borganda shu ovqat uydagi taomimiz, mastavami, endi qanaqa ovqat bo'lsa ham uydagi taomlarni yeyman. Nonni ko'p yeb qo'yaman shunda kech paytda. Yemayman deyman, lekin yeb qo'yaman. Yo'q edi. Hozir aytib bergan narsalaringiz ichida to'liq emas edi. Ertalabda ham, tushlikda ham. O'sha uchun tanangiz shtraf to'latyapti deganim mana shunda. Ya'ni ertalabkizda ham xuddi shunday oqsil bor, kletchatka bor, lekin mineral yo'q, foydali yog' yo'q, uglevod yo'q. Tushligingizda esa uglevod bor, qanaqadir oqsil, qanaqadir darajada bor, bu safar esa foydali narsa, qolgan narsalar yo'q. Shuning uchun kechqurun borganda tana shtraf to'lattiradi. Buni to'liq qilsangiz, aksincha qorningiz och qolmaydigan bo'lib boradi. Masalan, ertalabda nima yeyishim mumkin? U nimadan tashqari? Siz 2 marta ovqatlanadigan odamsiz, demak, ochlikni yo'lga qo'yapman deganingizga 2 marta endi undan keyin ovqatlanasiz. Yo'q, men hozir ochlikni ashi bir sizni marafonni manaqa nimangizda ko'ruvdim, o'zim ham bolam ham anaqa davolandim deganingizni eshitdim. Qaysidir nimada yo'qotib qo'ydim, sizni topolmay qoldim. Keyin kechaga kirganda yoqolmadim mikrofonimni. Endi ashi menimcha ichaklarda och qolib yuvsak unaqa bo'larmiki, masalan, hozir mana vaznim 103 kilo, 3,5 litr suv ichyapman. Qaynoq suv ichyapman, 3,5 litr. Shuni bir 5 kun 6 kun ro'za tutganda hali bitta opa aytmoqchi, yaxshi yurar edim. Shu tufayli ro'zaga ham o'zimni tayyorlay, ham ichaklarim yuvilarmikin deb ovqatlanmayapman. Ertalab ham, kechqurun ham 4 kundan beri, endi 6-7 kun qilsam ochlik deb. Endi hali ro'zada yaxshi ko'rganimga shunaqa bo'larmikin deb o'zimcha qilyapman-da endi. Shuni sizdan so'raydim. Yo'q, umuman ertalab ham, kechqurun ham faqat qaynagan suv. Voy bu qadamda o'rganish to'g'ri ovqatlanishdi. Ya'ni qosh tirnoq ostidagi to'g'ri ovqatlanishdi. Siz o'ylab yotgan to'g'ri ovqatlanishingiz aslida noto'g'ri. To есть noto'g'ri degan qanaqa to'liq emas. Foydali narsalardan balans yaxshi qilib yemaydigan bo'lsangiz, baribir bu narsa to'g'ri ishlamaydi. Shuning uchun umuman ovqat yemaslik ham noto'g'ri. Men kechqurun keyin ko'p yevorasiz. Men bitta juda yaqin tanishim bor. Doimo vazni katta. Voy dieta tutyapman, ochlikda yuribman dedi. Necha yildan beri vazni tushmaydi. Yuzlari shish bo'lib yuradi doimo, har xil narsalar ichib yuradi. Nima qilyapsan deb oxir bir kun so'raganimda, ertalab vaqtim bo'lmaydi, obedda hammani oldida ko'p yeyolmayman, qizlar bilan chiqamiz, keyin kechqurun qaytib kelib o'zim to'xtata olmayman dedi. Shuda ertalab bilan tushlikni to'g'ri balansda yemaganligi uchun hech bo'lmasa ertalabkisi yaxshi bo'lishi kerak. O'shanda salgina kechroq qilish mumkin. O'sha ham tanasini jismoniy harakatga bog'liq. Agar ko'p jismoniy harakat qiladigan, ishlaydigan odam bo'lsa, 3 marta yeyish kerak. Jismoniy harakat qilmaydigan odam qorni och qolmaydi, o'shanda 2 martagina yeyish kerak. Sizda mana hozir narsangiz ham to'liq emas, shuning uchun qiynalyapsiz.
Mana men hozir obodonlashtirishda gulchi bo'lib ishlayman. Darag'am ekamiz yetganlar, jismoniy harakat bor. Yuraman, ko'p yuraman. Ashunga endi keling bitta ovqatlanish haqida o'rganib olishingiz uchun mani bepul nimamga kiring. Ramazon haqidagi bergan dasturimga kiring. Ovqatlanish o'sha bo'yicha. Undan keyin o'sha sizga ma'qul bo'lsa, keyin yana davom etamiz. Qayerdan kiraman u nimangizga? Post bo'ladi. Post mana shu tugagandan keyin postning tagida o'sha silkasi bo'ladi. Bossangiz, bilan olasiz. Ro'za bundan keyin tutasiz. O'shanda ham sizga ovqatlanish haqida o'rganishingiz kerak. Chunki bizlar parcha har joydan eshitamizda, keyin noto'g'ri ovqatlanamizda, tushunasizmi? To'g'ri deb o'ylaymiz. Haqda aytayotgan narsangiz har bittasi yaxshi va narsalar, lekin balans yo'q-ku. O'sha uchun appetitingiz yo'qolib ketadi. Demak, siz ertalab tushda ham yeyishingiz kerak, lekin balansni yaxshi qilib bilishingiz kerak. Bittagina oqsil bilan salat bilan tugatmang nonushtangizni. Bo'lganda men mana bunday bo'lgan, больницада davolanib yotganimda, hali dorilar allergiyasidan nafasim qisdi. Endi shunda o'g'lim Rossiyada yuruvdi, telefon qilib qoldi. Men mahnaqa ayiz hozir gapira olmaydi, mahnaqa degdi. Rosa to'polon qilib yubordi. Endi o'zimga kelib salni bo'lgandan keyin o'g'lim bilan gaplashdim. Men mahnaqa dorilarga allergiya bo'lib qolgan bolam desam, marafonga, sog'lom ovqatlanish marafoniga meni yozdirib qo'ydi. 1 oy. Shunda qatnashdim. Shunda 2 mahallikka o'ting dedi. 2 mahal qildim. Hali porsiyasi oz edi-da. Hali 2 ta tuxum, sizga aytganim bo'lgan. Kechqurungiligida ham yengil 1 piyola ovqat yerdim. Keyin hali siz aytmoqchi, men jismoniy mehnat qilganim uchun chamanda anaqa bo'ldim, yana tashladim, vesimdan ham tashladim. Hisobda 103 kilo bilan qo'shilgan bo'lsam, 87 kilogacha tushdim 1 oyda. Siz aytmoqchi, atletlar nimalar tushdi, lekin yana ashunga yetib oldim. Qaytarib oldim. Shu shunaqa noto'g'ri ovqatlanishlar ko'p tarqalib ketganligi uchun men ham sizlarga to'g'ri ilmiy isbotlangan narsani o'rgatish uchun dasturlarimni ochganman. Chunki to'g'ri ovqatlanishda mana bunaqa stress bergansiz tanangizga. Ya'ni o'sha ovqatlanish to'g'risini aytganda sizga fiziki va emotsional stress beryapti. Chunki qisqa vaqt ichida katta vazn tashlayapsiz. Bu uchun juda kam ovqatlanyapsiz, ham emotsional, ham fizik stress olyapsiz. U tugagandan keyin tanada uni, Xudoga shukr, stressdan chiqdik, endi o'zimiz tiklab olaylik deb hamma narsani qaytadan yeb, qaytadan vazn yig'ib oladi. Shunaqa narsa dietalar, modniy dietalar tutish kerak emas. U to'g'ri ovqatlanish hisoblanmaydi, siz aytgan narsangiz. Chunki har bitta odamning jismoniy harakati har xil. Ilmiy nutritsiologiyada, ilmiy haqiqiy ilmni olgan odamlarda ayol erkakning ovqatlanishi har xil. Uni jismoniy harakatiga ovqatlanishi har xil bo'ladi. Kimdir 2 mahal, kimdir 3 mahal ovqatlanish kerak jismoniy harakatga mos. Va tana ovqatni so'ramaydi agar to'g'ri ovqatlansangiz. Tezda to'yimni his qiladi va kerakli narsani yetib beradigan bo'lsangiz, qorningiz to'yadi. Prosta qorningiz och qolmaydi. Ana shu to'g'ri ovqatlanish. Qorningiz to'q, lekin kaloriyasi sizning jismoniy harakatingizga mosroq bo'ladi. Energiyada to'liq his qilasiz. To'liq energiya, yaxshi kayfiyatda bo'lsangiz, mana bu to'g'ri ovqatlanish. Chunki nima uchun bizga ovqat kerak? Jismoniy harakat qilishimiz uchun, miya normal ishlashi uchun, kayfiyat normal bo'lishi uchun, jamiyatda ichida, jamoada ichida yashashimiz uchun. Sizga keling, haqiqatan ilmiy isbotlangan to'g'ri o'qitlanishni bilishni istasangiz, bizlarni martning oxirlarida ochilib qoladi. Mana shu ichki tiklanish dasturimiz. O'shanda kirib to'g'ri o'qitlanishni o'rganmasangiz bo'ladi. Unaqa qimmat turmaydi. Birinchidan, O'zbekistonda bor bo'lgan mahalliy narsalar, uyda pishirib yurgan narsalaringizdan qilib yurasiz. Xabardor bo'lib turasizda. Faqat hozir ro'za payti faqat hammamiz endi ro'za tutamiz. To'g'ri ro'za tutishni o'rganamiz va birgalikda ro'za tutamiz. Rahmat. Aytgan narsalaringiz bo'yicha demak ochlikni qilmang. Hozir yana keyin uni to'xtatsangiz yana semirasiz, chunki tanaga stress beryapsiz. Tushunyapsizmi? Ochlikni qilmaysiz. To'g'ri ovqatlanish deganda hamma narsa bo'lsin, hech narsani qoldirib ketmang. Kamgina bo'lsa ham hamma narsadan bo'lishi kerak. Men ati bir mana efiringizda o'zim ham qizim ham mana shu allergiyadan nima bo'ldim deganingizga men endi o'ylab qolib allergiya masalasida allergiya masalasi bu boshqa temada. Hozir ovqatlanish haqida bo'lgan narsa edi. Allergiya masalasida bizda ichakni yallig'lanishini yaxshilaymiz. O'sha ichki tiklanish marafonida ichakni yaxshilash deganda uni ichidagi yallig'lanishlar bo'ladi.
Ya'ni allergiyasi bor bo'lgan odamda albatta. Sizda dorilar orqali bo'lgan-u, ko'p dorilarda toksin yig'ilib qolgani uchun toksindan detoks kerak bo'ladi. Biz bu detokslarni o'sha ichki tiklanish dasturimizda smuzilar orqali qilamiz. Ichaklarni esa u ham xuddi ovqatlar orqali qilamiz. Preprobiotiklar orqali qilamiz. Ovqatdagi bor bo'lgan narsalar qilamizda. Shuning uchun allergiya u yerda tuzaladi. Lekin allergiya bir umr tanangizdan chiqib ketmaydi. Nimaga deganda bu immunitetni xotirasiga muhrlanib qolgani uchun. Ya'ni siz qo'lingizda doringiz ham bo'ladi. Lekin to'g'ri ovqatlangan holda ko'p dori qilmasa ham bo'ladigan tanaga olib kelasiz. Tushunasizmi? Doridan voz kechmaymiz. Qachonki muhim bo'lib qolgan paytlarda o'sha allergenni hidlab olganimizda, tanamizga kirgan paytda doridan foydalanamiz. Lekin oldin har hafta dori qilgan bo'lsangiz, bu safar oyda bir marta balkim kerak qoladi yo yo'q. Ana shunaqa darajada dorini ishlatishni kamaytira olamiz, chunki ahvolimiz yaxshi bo'lishi uchun. Buni ichki tiklanish dasturida smuzilar orqali yallanishga qarshi bo'lgan har xil narsalarni solgan holda qilib boramizda. Siz unga qatnashganingiz yaxshi allergiya masalasida. Lekin ochlikda yurmang, burasi boshqa tema. Ochlikni tutmang. Battar semirib ketasiz. Chunki stress bor. Rahmat. Rahmat, sog' bo'ling. Xo'p. Rahmat. Yana nima demoqchi edim? Allergiya masalasida nimaga nisbatan allergiyangiz borligini qonuningiz tekshirib, albatta bilib olishingiz kerak va hayotingizdan chiqarib yuborishingiz kerak. U mog'ormi, changmi, hayvonmi, junimi nima ekanligini bilishingiz kerak. Hayotingizdan chiqarishingiz kerak. O'sha narsani yo'qotishingiz kerak. Birinchi marta efiringizga qatnashyapman. Rosa fikrlaringiz yoqyapti. Rosa menga kerakli nima ekan bundan buyog'iga albatta kuzatib boraman. Menda problema shu tufagimda katta kichkina toshlar bordi. Shu qiynaydi. Doktorlarga borsam operatsiya qildirish kerak deydi. Shunga qanaqa yechim qilsam bo'ladi? Ovqatlanishni ham to'g'ri yo'lga qo'yishim kerak. Birinchi navbatda ro'za tutmaysiz. Ro'zadagi nimaga ham a'zo bo'lyapmiz, siz uchun emas. Undan keyin martning oxirrog'ida boshlanadigan ichki tiklanish dasturimizga qatnashasiz. U yerda to'g'ri ovqatlanishda va qayta tosh bo'lmasligi uchun qanday ovqatlanish va agar mayda tosh bo'lsa, balkim tushishi mumkin. Lekin doktorlar agar sizga operatsiya taklif qilgan bo'lsa, nima uchun taklif qilyapti? Tez og'riq beradigan bo'lsa, o'sha uchun taklif qilayotgandir. Tez bezovta qilib og'riq beradigan bo'lsa, albatta qilishingizga to'g'ri keladi. Endi men doktor emasman, men sizga buni ayta olmayman, men faqat siz ovqatlanishingizni to'g'ri qilib bera olaman. Qayta tosh paydo bo'lmasligi uchun, dimlanmasligi uchun va u tez ajralib turishi uchun. Lekin bizlar kompetentni emas biz meditsina bo'yicha, ya'ni meditsinskiy instruksiya berishimiz kerak emas. Balkim doktor toshni kattaligiga qarab aytayotgandir. Nima uchun deganda, toshni aytgan bo'lsa kerak bu narsani, tosh katta tosh tiqilib qolib o'tni yo'lida, o'tni yorilib ketib, momentalniy o'lim kelishi mumkin. Shuni oldini olish uchun ham operatsiya taklif qilayotgandir. Bitta agar doktorni aytayotgan gapga, masalan, sizga ma'qul kelmasa, kim nechta doktorga boring. Hammasi bir xil gap aytadigan bo'lsa, demak, operatsiya bo'lishingiz kerak ekan. Yo'q. Ba'zi doktorlar aytayapti, misol menda hech narsa bezovta qilmaydi, prosta kekirish bo'ladi, keyin qornimda qattiqlik bo'ladi, xuddi haligi hazm bo'layotganga o'xshaveradi, lekin og'riq boshqa narsa yo'q. Ba'zi doktorlar aytayapti, og'riq bo'lmasa, boshqa qilmasa tegmang deyishyapti. Ba'zilar ham shunaqa deydi. Og'riq bo'lmasa, demak siljimayapti, qimirlanmayapti, tegma deydi. Agar og'riq tez takrorlanib qolsa, xavfli, tezda operatsiyaga kel deydi. Shunaqa. Ba'zilar aytayapti, e'tiborsiz qoldirsangiz bir kun nima bo'lib qoladi? Pristup berib qolsa, nima kirib ketasiz operatsiyaga. Shunaqa deyishyapti. Shu ikkita nima bo'lyapti-da menda. Qanaqa kattaligiga qarab-da. Mana o'shacha bu narsani ayta olmayman. Nima qilishingiz kerakligini, lekin dimlanish ketishi uchun tez mana bu o'tizni ajralishi, yaxshilanishi, qorinni qattiqligidan bo'lishlarini yo'qotish uchun yordam bera olaman. O'shanga meni to'g'ri ovqatlanishim kerak-da, menga zarur. Shunga mana shu to'g'ri ovqatlanishni martning oxirlarida boshlanadigan ichki tiklanish dasturimizda qilasiz. Hozir bizda faqat temamiz ro'za ketyapti. Undan tashqari sog'lom ovqatlanishlarni o'rganaman desangiz, Davo taom klubimiz bor. Har bitta taomimiz shifobaxsh qilingan holda bo'ladi. Retsept bo'yicha ovqatlanishingiz mumkin. O'sha bo'yicha ham ovqatlanishingizni sal nima deydi, yo'lga qo'yib olasiz. Afsus, juda ham O'zbekistonliklar ko'p o'tidan tosh bo'lib olishadi.
operatsiya qilishadi. Shunaqa hozir juda ko'pchilikda. Juda ko'pchilikda. Jigar yog'lanish bor, misol. Shu narsani oddiygina olish mumkin edi. Juda kech tarqatyapman bu bilimlarni degandek. Bekor ertaroq boshlamadim. Ertaroq ko'rishganimizda bunaqa ahvolda bo'lmagan bo'lardingizda. Mayli, yana qatnashaman kurslaringizga Xudo xolisa Da taomda Davo taom klubida hozircha unga murojaat qilishingiz mumkin. Keyin mart oxirida faqat ro'za tutmang. Tez ovqatlaning, sabzavotlik, ko'proq narsa yeyishga harakat qiling har safar ovqatingiz bilan birgalikda. Чтобы u yana ham kattalashib ketmasligi uchun. Foydali yog' albatta bo'lsin. O't ajralishi tez bo'lishi uchun. Yog'li narsa yemaysiz. Yana bitta savolim, mana bu juda ko'pchilik mana suv bo'yicha savol berishdi. Xom suv iching deydi kimdir qaynatilgan suv iching deydi. Qaynatilgan suv ichayotgan bo'lsak, u o'lgan suv bo'ladi deyishyapti yana kimdir. O'zbekiston kranidagi xom suv ichirasiz. Qaysi chet elliklar bilan doim olib boraman, hammasini qorni og'riydi. Infeksiya tushadi suvdan. Shunaqa. Shuni bir marta qaynatish kerak, yaxshigina filtr ulash kerak. Xom suv sifatida esa bunaqa shishali butilkalarda solingan suvlarni ishlatishingiz mumkin. Ular tozalangan, filtrlangan, tarkibida mineral bilan boyitilgan suvlar. Tushunarli. Katta rahmat Dilafar. Dilafar opa, hech qo'ydimmas haqida sizdan so'ramoqchi edimda. Men bu ovqatlarga foydalansam bo'ladimi? Doimiy emas, tez-tezdan emas, har zamonda foydalansangiz bo'ladi. Agar qo'yingiz o't yeb o'sgan bo'lsa, u foydali. Lekin doimiylikka qo'ymang. Nima deganda yog'larni tekshirishadi-ku. Shunaqa narsa bor, yog'larning ichida to'yingan yog', to'yilmagan yog' degan narsa borda, u shunaqa to'yingan yog'ga kiradi. Ya'ni tez ishlatadigan bo'lsangiz, yurak qon tomir kasalliklariga olib kelishi mumkin. Davleniyaga, qon tomirni ichida blyashkalar yig'ilib qolishiga olib kelishi mumkin. Sog'lom yog'ga kiradi. Sog'lom yog'ga kirmaydi chunki. Eng zararli yog'lar bu margarin va palma yog'i, buni qattiq qilingan yog'lar va eskirgan yog'lar. Eng zararli va umuman undagi masligi bo'lgan narsa. Yeyish mumkin, lekin chegarali-da. Doimiylik emas degani bu o'sha moldan olingan yog'lar, sari yog', dumba yog' va charviga o'xshagan. Yeyish mumkin, lekin doimiy emas degani. Doimiy yeyish mumkin degani bo'lsa hammasi danak urug'lardan olingan yog'lar. Alifka, bodom, zig'ir, hattoki semichka yog'i, lekin eskirgan narsa emasda. Dumba yog'ni doimiylik qilmayman. Men bitta ilmiy ishni o'qigan edim. Bilasizlar, Xitoyda ham mo'g'ullar yashaydigan territoriya bor, ham uyg'urlar yashaydigan territoriya bor. Mo'g'ullar yashaydigan territoriya ikkovi bitta bir-biriga juda yaqin joylashgan joy. Mo'g'ullar yashaydigan territoriyada o'zimizda qozoqlarimiz yeydigan ovqatlarda ovqatlanishadi. Go'sht, xamir, bo'g'irsoq, nima deydi, beshbarmoq va hayvondan oladigan yog'lar asosan ularda shunaqa. Dumba yog'dan oqchoy qilishadi, har xil narsalardan. Uni asosan moldan olinadigan, qo'ydan olinadigan narsalar. Keyin shunday yonboshida joylashgan Uyg'uriston, O'zbekistonga o'xshaydigan madaniyat rosa o'xshaydi. Bizga o'xshab sabzavotni ko'p yeydigan joy. Juda ko'p anaqa yog'liq bormaydi ular. Yog', go'sht, xamir asosan mo'g'ullar yesa, uyg'urlar xuddi o'zbeklarga o'xshab sabzavot, go'sht, xamir ham bor ularda, sabzavoti nisbatan ko'proqda. Keyin ularni solishtirgan qaysi birini umri uzoq va qanaqa kasalliklarga chalinadi desa, mo'g'ullar juda erta olamdan o'tadi, asosan infarkt insult hozirgi o'zbekistonliklarga o'xshab. Uyg'urlarniki sal umri uzoqroq va ularga o'xshab infarkt insult riski kamroq. Bu nima degani? Ko'p yog'li, ko'p go'shtli, ko'p xamirli, kaloriya katta bo'lgan narsani yesangiz zarar qiladi tanaga degani. Hozir o'zbekistonliklarga o'xshab infarkt, insult, davleniya kabi narsalar bo'ladi degan. Yana bitta narsa aytib, bugun bir kishi menga telefon qilib, shu oxirgi paytlar bir haftadan beri davleniyam chiqyapti-da, rosa o'ynayapti-da. Hali yong'oq yegan edim, shuni kam deb so'radim. Ya'ni yong'oq bu yog'li-yu, yog' hisoblanadi-yu. Demak, o'sha narsadan davleniya chiqyapti deb aytdilar. Men aytdim, bitta undan emas, davleniya asosan
tuzdan chiqadi. Siz mana shu oxirgi bir hafta qanaqa tuzli narsa yedingiz desam, ha, sho'rkaram yegandim. Shuning uchun bizni yeydigan ovqatimiz bizga juda ta'sir qiladi. Tuz qancha ko'p yesak, u ham xuddi shunday davleniyamiz chiqaradigan narsa. Shuning uchun nima desam, salgina pachroq qilib yeyishingiz kerak. Dumba yog'i har zamonda mumkin, lekin doimiy yog'ga aylantirmang. Har kun har xil foydali yog'larni almashtirib tursangiz, tarkibi har xil foydali yog'lar tanangizga kiradi. Yong'oq juda ham foydali yog'. Keyin yana bitta narsada uzr vaqtingizni olyapman. Keyin bug'doyni ko'kartirib sharbat qildim dedingiz-ku. Nima edi? Bug'doyni ko'kartirib. U necha santimetr o'sgandan keyin anosini o'tini ishlatasizmi yoki taginimi? Yarim santimetr bo'lgan, yarim qarish bo'lganda faqat o'tini ishlataman. Bug'doyini tashlab yuborasiz, tagini, tomirlarini. Tashlamaymiz, ogorodingizga ekasiz. U keyingisi o'sib chiqadi, yana keyingisi o'sib chiqadi. 3 martagacha kesib olib ishlatsangiz bo'ladi. Ko'p-ko'pgina yaxshi narsa chiqar ekan, mana o'sha ana qilganimda. Rahmat sizga. Salomat bo'ling. Dasturimizdagi yengil ro'za deydigan intensiv bepul 3 kunlik sovg'amizga ega bo'linglar, bilan olinglar va o'zida azizlaringizga kimni yaxshi ko'rsalaringiz, kimga o'ylagan bo'lsalaringiz, o'sha kishilarga jo'natib qo'yinglar. Xo'p, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.